bugungi darsimizda sizlar bilan ro'yxatlar ya'ni listlar bilan chuqurroq tanishib chiqamiz aynan ro'yxatlardan foydalanishda nimalarga e'tibor berish kerak va ro'yxatlarni aynan qanday qo'llasa to'g'ri bo'ladi va qanday qo'llash mumkin va ulardan qanday foydalanilsa dastur ishi bir muncha yengillashadi va ularning asosiy qanday metodlari bor shular haqida gaplashamiz keling umuman olganda ro'yxat qanday tashkil topgan va uning ichida qanday ma'lumotlar bo'lishi mumkin shu haqida chuqurroq gaplashadigan bo'lsak umuman olganda ro'yxat deganda ya'ni ketma ketlik ma'lumotlarning bitta kichkina masalan konteyner deydigan bo'lsak ushbu konteyner ichiga joylanishi ya'ni ingliz tilida sequence deyiladi ushbu bizda ro'yxat deyiladi turli xildagi ma'lumotlarni saqlashimiz mumkin raqamlar stringlar yoki diktlar setlar va hokazo istalgan turdagi ma'lumotni saqlash imkoniyatiga e egasiz eng ko'p ma'lumot saqlashda ishlatiladigan ma'lumotlar turlarimizdan biri desak ham bo'ladi yodingizda bo'lsa paytonda ma'lumotlar turlari haqida gapirganimizda listlar haqida ham gapirib o'tib ketgandik aynan bugun e'tibor qilamiz listlar aynan qanday o'ziga xos noyob xususiyatlarga ega shular haqida chuqurroq tanishib chiqamiz sizlar bilan bu yerda e'tibor qiling sequence type ya'ni ma'lumotlarda ma'lumotlarning o'zini string integer liat taple set shunga o'xshash bo'lgandek va alohida qandaydir guruh qiladigan bo'lsak masalan sequence type guruhiga oid ma'lumot turlarimiz bular stringlar listlar va tapllar albatta bu ma'lumotlarni ketma ketlik bilan olish ularga ishlov berish va qo'shimcha ma'lumotlar joylash imkoniyati mavjud faqatgina taple va stringda mavjud emas listda qo'shimcha ma'lumot joylash imkoniyati bor bugun aynan qanday qilib yangi ma'lumot qo'shish va yangi ma'lumot bor ma'lumotlarni olib tashlash shular haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lamiz bizda mana bu prep plansda string bor ya'ni so'zi ushbu so'zga e'tibor beradigan bo'lsak list ichida joylashgan ushbu so'zimiz va bizda uning indekslarini ko'rib turibsiz umuman olganda listimiz qanday tuzilishga ega deydigan bo'lsak listimiz ketma ket bir biriga bog'langan ma'lumotlar ya'ni masalan bizda a ma'lumot bo'ladigan bo'lsa a ma'lumotimiz b ma'lumotga bog'langan b ma'lumotimiz s ma'lumotga bog'langan s ma'lumotimiz esa d ma'lumotga bog'langan bir biriga ketma ketlik bilan bog'langan va ularning o'zining ma'lum bir joylashganligi to'g'risida indekslari mavjud ushbu indekslarga murojaat qilish orqali biz istalgan ma'lumotni chiqarib olishimiz mumkin masalan b ma'lumotni yoki s mana indeks va negativ indeks haqida ma'lumot mana e'tibor qiling bizda uch yetti to'rt ikkidan tashkil topgan z o'zgaruvchimiz bor ushbu z o'zgaruvchimizda birinchi element uch raqam hisoblanadi lekin uning indeksi nol sababi biz aytdik dasturlashda sanoq noldan boshlanadi aynan bu vaziyatda shuning uchun indeks nol keyingi yetti raqamimizning indeksi esa bir keyingi ma'lumotimizning ikki va mana shunday davom etib boradi endi negativ indeksga e'tibor qiladigan bo'lsak ya'ni manfiy indeks bu oxiridan sanoq boshlanadi minus birdan boshlanadi minus bir minus ikki minus uch minus to'rt ko'rib turganingizdek quyidagi negativ indekslar orqali ham ushbu list ichidagi ma'lumotlarga ruxsat olishingiz mumkin albatta bu boshlang'ich bilimlar edi listlar haqidagi ana endi kelgusi darslarimizda listlarning metodlari listlar bilan ishlashdagi alohida xususiyatlar va listlarga bog'liq turli xildagi qiziqarli ma'lumot chuqurroq tanishib chiqamiz kelgusi darslarimizda ko'rishguncha